Men 10 minutli taymerni ishga tushirdim va u 0 soniyaga yetgandan keyin pul bilan to'la xona portlaydi. Va portlashning oldini faqatgina shu kishi to'xtata oladi. Bu video real vaqtda olinyapti va uni uzunligi 10 daqiqa va biz hech qayerni kesmadik, hammasini ko'rasizlar. Va agar Darsi ko'ynakni yecha olmasa, 5 qavatdan tushib tugmani bosa olmasa, taymer o'tgandan keyin pullar portlab ketadi. Xo'sh, uchyapti? Bu bizning birinchi real vaqtdagi videomiz, shoshilish kerak. Yo'lga kiraqa. Qo'y, tezroq choqo. Bu qanaqasiga bunday tez chiqib keta qoldi? Qizig'i yo'q, keyingi qavat 2 barobar qiyroq bo'ladi. Voy! Bizni pastroq tushiringlar. Voy xudo. Hamma yo'lni yo'q bordingmi? Okey, xo'sh, temir qafasni ochish uchun kalitni buzib ochish kerak. Bo'loqo! Tezlash! Darsi, bo'loqo! Bu senchi. Yo xudoyim, bo'loqo! Hatto uskunalari bilan qafasni ochish juda qiyin bo'ladi. Qulfni ochish uchun 3 ta tishchalarni tekislab ochish kerak bo'ladi. Ha, aytgancha bu video real vaqtdaligini isbotlash uchun sizlar hozirdan boshlab Darsi bilan kadrlarni ekran burchagida ko'rasizlar. 1 daqiqa o'tdi, u haligacha birinchi xonada. Va esinglarda tursin, u har bitta qavatdan o'tish kerak va vaqtida tugmani bosish kerak. Bu tugmani. Shunda uni 250 ming dollar portlamaydi. Men hayajonlanib ketdim. Iltimos tezlash. To'xta, Mak, u qulfni buzyapti. U ulguryaptimi yoki yo'q? Hozircha ha, lekin u yanada qiyroq xonaga tushadi. Ehtiyot bo'l, yonib ketma. Darsi, bo'l. Nima pastga tushchi, bo'l. U kleyxonaga tushdi. 4-xonaga xush kelibsan. Bo'loqo. U 4-xonaga keldi. Bu 4-qavat. Bu yerda nima? Xo'sh, endi butun qavat kley bilan to'lgan. U tanlash kerak, yoki kleydan yurish kerak, yoki ustunlardan o'tish kerak. Va men kleyni bosmaslikni tavsiya qilgan bo'lardim. Hozircha ustunlar bilan yaxshi ketyapti. Bo'loqo. Bo'l, Darsi Tez bo'l. Sanda 2 daqiqa o'tib bo'ldi. Sen ulguryapsan, jigar. Voy yo'q. Nimaga saylanayapsan? To'xtat! Agar u tushib ketsa yomon bo'ladi. Chunki bu dunyodagi eng baquvvat kley bo'ladi. Men hazillashmayman, u oyoq kiyimsiz qoladi. Voy ha. 2 daqiqa o'tdi. U osilyapti. Yerga haligacha tegmadi. Umuman kley bo'lmasdan yetib bordi. U mana hozir qopqog'ini ochadi va eng aqldan ozdiradigan xonaga kiradi. Bizni tushiringlar. Bunisidachi nima? U hozir pastga tushishini ko'ramiz. Voy bolalar, men juda ham charchab ketdim. Darsiga qiyin, lekin u arqondan 3-qavatga tushyapti. Bu xonada katta tosh bor, lekin bu yerda hammasi oson. Ha. Xo'sh Darsi, katta toshni ko'ryapsanmi? Ha. Bu arqonlar tosh pangusdan tushib ketishidan to'xtatyapti. Bu yerda machete bor va u unga chiqib ketishga yordam beradi. Sen vaqt yo'qotyapsan, pichoq bilan nima qilasan? Arqonni kesmoqchiman. Tezroq kes, vaqting kam. Odatda video sekinlashsa biz kesib tashirdik, lekin bu jonli ijro bo'lgani uchun hech nima kesmayman va men hayajondaman. Unda 7 daqiqa qoldi va u endi birinchi arqonni kesdi. James Bond kinosiga o'xshaydi-ya. U pastga tushgunga qadar uni har bitta qavatlari qiyinlashib ketadi va u biz xohlagandek tez ketmayapti. Bu arqonni uzoq kesadi chunki u juda qalin. Arqonni kes. Jigar u yo'lda u ko'p vaqt ketkizyapti. Nimaga pichoq o'tkirmas? Shoshilish kerak. Sani pullaring portlab ketishiga 7 daqiqadan kam vaqt qoldi. U haligacha arqonni kesyapti. Jimmy, u yog'iga nima bo'ladi? U arqonni kesgandan keyin jinnili ish bo'ladi. Qo'y Darsi, nima deb o'ylaysan? Arqonni kesgandan keyin nima bo'ladi? Mayli, u ishga kirishib ketibdi. Jimmy, arqonni kesib bo'lgandan keyin u nima bo'ladi? O'ylashimcha bu tosh oynani sindirib o'tadi. Iltimos eta Sen qolsangchi. qiladigan ishing u kesib bo'lgandan keyin shuni ushlab turish. Bo'l, hop, men uddaliyman. Qanaqadir do'dirchi arqonni deb men 250 mingdan voz kechmayman. Jimmy, sen arqonni tezroq kesa oladigan odamni topa olmadingmi? Darsi bo'la qol. Boshida aytganimdek, hammasi real vaqtda ketyapti. Hammasini ko'ryapsizlar. Ko'rib turganingizdek, Darsi hozir juda band. Yo'masa u jahon darajasidagi qochish rassomligini yetardi. Lekin esa u arqonni yomon kesar ekan. Darsi, sen bu narsaga 1 daqiqa ketqazding. Voy xudo. Tezroq kesa qol. Bo'l. Jigarim, arqonni tezroq kesish kerak. Ey xudo. U hozir oxirgi arqonni kesadi. Darsi, toshni pastga itar. Shunda tosh hozir Hammasini ko'rasan. Tosh ketdi. Ehtiyot bo'linglar. nimasi bu? Voy! Voha! Keyingisiga o't. Nima? Darsi, tez tepadagi arqonni ol va uni shimindagi kamarga bog'la. U bog'langaniga ishonching komil bo'lsin. Nima qiladi u? Pastga sakra, qavatning chetiga kel va buril. Qara. Qatga qarasan. Jimmy, men pastga sakrayman. Yo xudo, u hozir sakraydi. O'nroq o't. U nima qiladi? Nima qo'shsan? U pastga sakraydi. Yaxshi Darsi, sen pastga sakrashing kerak. Yo xudo, qanday eplayman a? Bo'l Darsi. Darsi, sakra. Yo, falak!
Bo'pti. Unda 5 daqiqa qoldi. Kranni to'xtatinglar, kranni to'xtatinglar, kranni to'xtatinglar, kranni to'xtatinglar. Men tushunmadim, kranchi ichib olganmi? Lazerlardan o'tish kerak. Bu qavat eng qiyin qavat bo'ladi. U bu yerdagi lazer labirintdan o'tish kerak bo'ladi. Lekin mabodo u lazerlarga tegib ketsa, uni pullari portlab ketadi. Bu ishni qandoq qilaman? Lazerlar ko'p ekan-u. Bu lazerlardan o'tguncha men sizlarga T-Mobile haqida aytib beraman. Meni simsiz aloqam. Bu yerga Mak, Nima? o'ylashimcha sen T-Mobile haqida bu xaritadan bilasan. Ha, bu menga tanish. Lekin ish mana nimada? Xo'sh. Yaxshi tarqalishi bu juda to'g'ri. Lekin Hop. T-Mobile'da boshqa operatorlarda yo'q narsa bor. Jimmy, u lazer yarim minut bo'ldi. U bizning tarafda. Lekin T-Mobile'ning farqi unda siyoh rang status bor. Qanaqa yana siyoh rang status? Ular senga xuddi VIP odamday qarashadi. Aha. Va shunchaki T-Mobile xizmatlari bilan foydalanib, mehmonxonalarda chegirmalar, samolyotda tekin Wi-Fi, Ha. VIP xonaga ruxsatnoma. Bo'l. Yaxshi. T-Mobile, men hayajondaman. Nimanidir unutgan bo'lsam kechiringlar. Eng yaxshi tarafi Mac. U bu yerga keldi, Jimmy. Reklamani tugatib oling. Mayli. Eng zo'r tarafi u suvga sakrayapti. Shuncha narsani T-Mobile'ga o'tib ola olasizlar. Shuning uchun T-Mobile ishlatmayotgan bo'lsangiz hozir o'tinglar. Hamma bonuslarni bugun olsanglar bo'ladi. kuch yig'ishga beringlar. Ko'proq tmobile.com/statusda. U suvga tushdi. O, yo xudo. Mana bo'ldi, oxirgi bosqich. Endi u har bitta burchakdagi kranlarni ochish kerak. Shunda suv chiqib ketadi va eshikni ochib, tugmani bosish kerak bo'ladi. Shunda pullarni qutqarib qoladi. Bur ularni. Urish kerakmi? Bura qolsangchi. Kranni tutqichini bur. Bu nima qilyapti? Unga yordam berish kerak emas. Ko'ramiz, yutish uchun aqli yetadimi? Hamma kranlarni ochish uchun suv tagida nafas ushlab tura olarmikan? Yoki uni vaqti tugaydimi? Suv ketdimi? O'xshadi. U qiyin bosqichdan o'tguncha men sizlarga dunyodagi eng shirin shokolad haqida aytib beraman. Feastables. Mak, Sen Feastables haqida O, nima deb eng o'ylaysan? yoqtiradiganim-ku. Voy, yo'q, u och bo'lganiga qarab suzayapti. Hoy, yo'q. Boshqasiga o't. To'xtamasang-chi. Ulardan 4 ta. Vaqt qancha qoldi? 3 daqiqa. 30 soniyasini bekorga ketkizdi. Agar tezlashsa ulguradi. Bo'ldi, duh yig'vol. Mak, u hozir sho'ng'inadi. Sen qarab tur, suv tushib ketadimi, yo'qmi? Hali beri ochmadi, haligacha ochgani yo'q. Oxirgacha bur. O'xshadi. Boshqa tarafi. Ikkita ochildi, ikkita qoldi. Xo'sh, endi u boshqa tarafiga o'tyapti. San sho'ng'ishing kerak. Voy xudoyim. Sho'ng'i. U oxiriga yetib qoldi. Men tasavvur ham qila olmayapman. U qay darajada hozir charchagan. Xo'sh, unda 2 daqiqa-yu 10 soniya Yaxshi. bor. Shunda bu yerni ol. Yoki tugmani bosadi, yoki pullar portlaydi. Oxiriga yetib qoldik. Qila oliysan, uddalaysan. Nima qilishni bilmayapman. Odatda biz montaj qilardik, lekin bu yerda hammasi real vaqtda. Hamma gaplarim videoga ketadi. Unda 2 daqiqadan 2 kam. daqiqadan kam qoldi. Tezlasha qol. U juda yaqin. U ulgurdi. Unda o'xshadi hamma to'rttasi. U qila oldi. Xo'sh, oxirgi eshik. 1 daqiqa 50 soniya. Yaxshi, keyingisi nima? Endi u bu eshikni ochib tugmani bosish kerak. Qancha vaqt qoldi? 2 daqiqadan Buni kam. qanaqa qilib uddalaydi? Men tushuna olmayapman. Agar bu yerda tursang ho'l bo'lasan, shuncha qoch. Nima? Ocha qol. Haligacha ko'p suv bor, to'kib olish kerak bo'lgan. Yaxshi. Bak, qo'y. Shoshila qol. Agar u ulgurmasa, Aha. bomba portlaydi. Shuning uchun qumli qopni orqasiga Qatga qochamiz. Agar u ulgurmasa, maylimi? Xo'p. Ishon menga. men nima qilay? Hamma qulflarni ochish kerak. Chiqaroq uni bo'la qo'y. 1 daqiqa, bo'loqo. Uni ulgurishiga ko'zim yetmayapti lekin. Suv ko'pligidan eshik qotib qoldi. U suv oqib ketishini kutib turish kerak. Jimmy, suv eshikdan sekin oqishni boshlayapti. Bur. Tort, sen qila olasan. Bo'l, do'stim, shoshilish kerak. O't qilib qoldi, ochilmayapti. Nimadir bo'ldi. Bro, hammasi tugadi. Bo'ldi, u ocha olmayapti, ochishni bilmayapti. Tugmani bosish uchun 45 soniyasi qoldi. Tiqilib qoldi, bo'la qol. Do'stim, u hech qachon ocha olmaydi bu ishini. Jigar. U nima qilyapti? Bo'loqo. Bo'l. Sanda 30 soniya. Bo'loqo, bo'l. Bu senchi? Bo'loqo, eshikdan suzib o't borib tugmani bos. Tez, yugur. Bo'l, Yugur. Bo'la qo'y. Bo'loqo hozir portlaydi. Tugashiga 19 soniya qolganda yutgandan keyin biz bombalarni olib tashladik va pullarni nimaga ishlatishni so'radik. Ertaga farzandli bo'laman. Nima? Undan keyin biz binoni portlatdik. Yo xudo.
Sizlarga portlash yoqdi degan umiddaman. Video 10 daqiqa bo'lishi kerak. Ha